Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qadrli kanalimiz a'zolari, Mahallakum kanali obunachilari va mehmonlari. Ko'pchilik akalarimiz, opalarimiz uyda qurilish qilayotganlar, musofirda yurgan obunachilarimiz so'rashgan edi. Shu yog'och eshik romlari so'rashgandi. Hozir biz Andijonda mana ko'rib turibsizlar, shular nafani olib chiqaramiz. Avvalo kanalimizga obuna bo'linglar, like bosinglar. Shu 31 iyulgacha biz obunachimizni 10 mingta qo'ymoqchimiz. Uchinchi har kuni video qilyapmiz. Kecha video qo'yolmadim. Uzr, chunki videoim vaqtim yo'qligi uchun, chunki videoim tugab qolgani uchun kecha video qo'yolmadim. Endi mana bugun ertasiga ham birinchi videoni olyapman. Xudo xolasa shu videodan keyin ishlarimiz yurishib yaxshi video qilamiz. Qani unda videoyimizni boshladik. Kanalga obuna bo'lib like bosishni unutmanglar. Boshladik. Hop, mana videomizni boshlaymiz. Birinchi o'rinda aka, ismingiz nima? Abduvohid. Abduvohid aka. Mana bir chekadan boshlasak, bunimiz qayerga? Hammom tualet. Hammom tualetniki. Nechiga nechchi bu? 70 ga 190. 190. Aha. Joyga tushib oladi. Material nimadan? Yog'och. Sasnadan. Sasnadan, ha? Narxi qancha deyapsizlar? Narxini 220 ming deb 200 mingdan sotamiz. 200 mingdan sotiladi, ha? 220 deb. Tushunarli. Endi bundan sal kattaroqlari yana qimmatlashib ketaveradi. Qimmatlashib ketaveradi. Eng kichik eshik shu endi? Yo'q, bundan ham kichiklari bor. Bormi? Eng arzoni necha pulgacha bo'ladi agar kichikroq eshik bo'lib? Eng arzoni bundan kichik bo'lsa ham baribir 200 ming so'm. 200 ming so'mda. Tushunarli. Xo'p, bunimizni chiroyli qilib qilingan ekan. Xo'p, material nimadan? Bu ham sasna? Bu ham sasna. Hammasi sasna. O'zi hamma sasnadan bo'ladi hozir. Ko'rsatdim. Nechiga necha aka bu? Hozir bordir-a, bir 72 bir joyga tushadi. Bu 72 bir joyga tushadi. Ha, ikkalasi ochiladi-a, u yoq ham, bu yoq ham. O'rta ochilmaydi. O'rtasi ochiladiganlari ham bor. Ha, qilim beraveradi-a unaqasi. Ha. Buni qancha deyapsizlar? Bular aka 450 ming deb kamiga beramiz. Oynasiz bo'ladi-a, endi. Oynasiz, yangi. Ha, ha. O'sha mashinalar ham bor. Ochilib yopiladi, oshamasi yo'qlari ham bor. Ha, o'zlar qo'yib oladi. Ular qanaqa farqi bo'ladi narxida? Arzonroq bo'ladimi, bir xil bo'ladimi? Hamma yashiklar hech bo'ladi. Hop, mana bu. Hozir tahardor kelib qoldi. Shuni nima qilinsa, bunaqa varianti ham bor ekan. Xohlaganlar uchun bunaqa variant. Narxini qancha dedingiz aka? Narxini? Narxini. 450. 450 ming. Ko'rsinglarmi, i keyin men enini ko'rsatsam sizlarga. Mana shunchalik, hozir yaxshi ko'rinmayaptimi? Tashqari yorug'ligi uchun. Bunimiz ham sasna? Sasna, hammasi sasna. Ha, demak material so'rab o'qib olamiz ekan. Anaqa nalichka nima deydi? Nalichni deydi. Nalichniklari bilan xullas tayyor. Nechiga kattaroq ekan aka bu? Osha toshli 170 ga. 170 ga tushadi-a? Eni kichikroq ekan. Bundan ko'ra. Narxi qancha deyapsizlar aka buni? Bir xil. 450 ming. Kelgan aka, haliginaqa hamma joyda biz siz anaqa nima deydi, beradi-yu. Anavi garantiya. Bo'ladimi? Yo, endi ishingizga o'zingiz javob berasiz, to'g'rimi? Ha, bo'ldi. Shunaqasi. Xo'p, endi bulari. Bu bir xil ekan-a, 2ta, 4ta, 6tasi bir xil ekan-a. Bu mana undanmi? Boshqa kattaroq. Ha, bu kattaroqmi? Ha. Ochilib yopilishlari. Mana tagi nimada? Ha. Buni qancha deyapsiz aka? Kattaroq bo'lsa? Bu ham sasna, razmeri ham kattaroq dedingiz. 470 ming kamini beramiz. 470 ming? Ana undan 20 ming farq qilar ekanda. Tushunarli. Xo'p. Bularimiz bundan bir xilmi? Men hammasi o'xshab, men usta biladi-yu. Bunimiz bor. Bu nechigina kichikroq bu? Jinni ha. Bunimiz kichikroq ekan-a. Hop. Narxi qancha bunaga? Bu ham 450 ming kamida. 450. Bu bilan bir xilmidi? O, mana bor ekan, ikki qanotligimiz. Tak. Ikki qanotli. Eshik bor ekan. Ikkalasi ham ochiladi. Zulfi bor haliginaqa qatiradigan. Eshik qulpi ham qo'yib beriladimi haliginaqa eshikka? Zamok. Zamok.
Ha, kelishilgan holatda u. Ha, tushunarli. Ustamiz bor, bizni mashinada qo'yib berdisi, qo'yib beradi. Olar o'rnat berdisi, o'rnat beradi. Bu xizmatini gaplashlarda, kelishlar. Xo'sh, prosta o'zim sotilish holatini aytilyapti narxini, ha? Ha, tushunarli. Bu narx qancha deyapsiz aka? Bular aka 750 ming so'm kami bor. 750 ming so'm kami bor. Nechiga necha bu? 2 Bormi 40? Yo'q, 260. 60 hammadan. Bu 20. Oltmishga biru 20 ekan mana. Ancha balat ekan hatto. Ko'rishingizmi? Xo'p. Hozir shularmi yo'q bu tomon ham bor. Bor, bor. Bo'lmasa yutoramiz. Opa-to. Ha, ular bor ekan. Bular eski. Bo'laradi bir so'ragan. Hamma sharoit har xil. Aha. Cho'tki laklangan ekan-a? Laklangan. Zamoylari bilan. Xo'p. Deylik. Garantiyasi bularda addushi, qaymaydi, netmaydi ishlab chiqqan zo'r. Xo'p. Narxi qancha deyapsiz aka? Bular aka 400 ming so'm kamini beraman. 400 ming kami bor? Ha. Aha, tushunarli. Bularimiz bir tomon oynali, bir tomon desam, biz bitta eshik ekan bu. Xo'p. 92 25. MDF fason ekan, ha? Eski. Aha. Eski? Xo'p. Bundan ham qancha deyapsiz aka? Bularniki 500 ming so'm kami bor. Hozir bu chekadagi kesaksi, ha? Bu eshikni o'zi, ha? Ochib yo'q. Ha. Hozir zamin qaysi tomonga ochiladi? Bu yoqqa. Bunday ochiladimi? Bularda hali nimasi yo'q. Olgan tomonga klient kelib olsa, ha. O'zi olgan. Aspatda qilib qilim berib oladi. Ha. Ha, bo'ldi, tushunarli. Narxi qancha desak? 500 ming. 500 ming. Tepasini qo'y, endi fasoni aka. Qalin ish. Anakasi ham qalin. Ha, uni qalmagan bitta. Tushunarli. 500 ming. Bu nimas? Hozirgidan kichikroq ekan-a? Bu ha, jinday kichikroq. Narigi tomon. Bu 20-ga. Aha. 250 joyga tushaveradi. Bu 20-ga 250 joyga tushaverar ekan. Narxi qancha deyapsiz aka bu? Bunaki 650 ming so'm kami bor. 650 ming. Hali kattani qancha dedingiz? Orqadagini? 700 ming so'm. 700 ming. 50 ming farqi bor ekan. Mana yerda kattalarimiz bor ekan, lekin o'ynalik ekan. Hop. Bularimiz nechigi nechi? Bu ham 260 ham bo'lsa kerak. 260. 60 bu. Bu 120. 125. 25 ga 60, 260 ha. Hop, narxi qancha deyapsiz aka buni? Bular ham shunaqa. 70 ming, 60 ming. 700 ming. Kamoni. Ha, 700 ming deyapsiz. Yo'q, razmeri ketdi. Tushunarli, 700 ming. Bular ham shunaqami? Atrofda? 700 ming bu yer. Bu ham shu. Bunimizchi endi. O'zingiz qilasizmi hali aka? BU-mi bu? MDF. MDF-da BU-simi? Yo'q, laminat. Laminat. Ha, ha. Bu qanchaki? Bular 450 ming so'm kami bor. 450 ming so'm kami bor? Nechiga? Bular ham. Ha, bu ham bor. Ha, fasonlilari ham bor ekan, bemalol. Bo'l, bo'l, naqni qo'y. Shotki. Xohlaganlar. Bir xil 450 ming kami bor. Oynasini qo'yib beriladi? Yo'q. Ha, holati sotiladi bu. Mana ko orqasida mana kasi bo'lgan bir xil pul. Piramoga bor. Ha, gulli. Bunisida. Ha, ha, ha. 450 ming 450 ming kami bor dedingiz. Bu mana ulardanmi desam o'ynasam. Narx qancha buni? 700 mingmi? Ha. Men siz qalan ishdan bo'lgan bular. Ha, ha. Mana belas 5 li yog'ochda bo'lgan, nima bir 700 ming. Ha, ha. Hammasi mana qalinligi. Oshib yozib. Bor. Aha. Oynasini keyin o'zlar qo'yib olaveradi. Ha. Zamoyda ham aytganingizdek kelishilgan holatda xolasa bu yerda xolasa uyda. Xolasa uyda. Xizmatini kelishilsa deng. Buni ushlashmi birinchidagilarmi? Ana shundan jinday kattaroq. Ha, narxidachi farq. Narxi ham bir xil. Bir xil. Bu chaki. Bu ham shu bir xil narx. Qancha 450 ming dedingiz? 450 ming. 450 ming. Aha. Xo'p, tushunarli. Bu yerda ham bormi yo bo'ldimi? Bor, bunday o'tavermaydi. O'ziki mi? O'ziki bo'lsa bo'ldi. Ha, bo'ldi. Bo'lmasa hozir boshqa joyga ham o'tamiz. Bir yo'li hammasini qilib, keyin video tugatamiz.
Ana, xohlaganlar uchun Akfani BOS bu ishlatilgan. İşletilgan. Agar xohlaydiganlar bo'lsa, sharoit uchun taqozo qilsa, bemalol mana aloqa hech qoladi. Bunaqalar ham ishlar ham bor. Bu yerda mana bu ham bor. Oynasi bor. Bunaqalari bor. Hayvonni berandan chiqarib, kapalay deydi. Kattadanmi? Tayyor. Hayvonniki. Hayvonniki. Hop, Akfadan boshlasak, keyin orqadagi nima qilamiz? Bu nechiga nechiyu? Keyin narx qancha? Bular narx ekan 800 ming so'm. 800 ming so'm. Turishi. Turishi. Ha. Buni nechiga kichkinamiz, aka? Buni esa 600 ming so'm. 600? Senga tatib. Kattasi nimaniki? Haligi katta o'yni ekan. Kattasi 1 million 300 ming so'm kami bor. 1 million 300 kami bor. Yog'ochligimiz eng kattasi nimaniki? 1.5 million kami bor bu. Ayya, eshigi bilan. Aha, oynalari bilan ekan. Kapalay deylam. İkkita qonati borligi hisobiga. Aha. Xo'p. Aka, endi nimangizni aytsiz? Telefon raqamingizni? 91li. Xo'p. 611. 611. 52. 52. 72. 72. Mana shu raqamlar ekranda yozilib turilgan bo'ladi. Dastavkalar qanaqa bo'ladi aka? Ishlarni ham bilgan. Dastavkasini telefonda kelishilgan holatda gaplashsak, jo'natib bera olamiz. Ha, qo'yib berishlar xizmati aka, kelishsa bu joyga borib qo'yib beringlar. Qo'yib beringlar. Kelishilgan narx. Ustamiz bo'sh bo'lib, kelishib, shashilish bo'lmasa. Ha. Ha, tushunarli. İsminiz ne dediniz? Abduvohid. Abduvohid aka, bemalol aloqaga chiqa olasizlar va nomerlarni videoni boshidan oxirigacha qo'yib qo'ygan bo'laman. Ekran pastida turgan bo'ladi. Andijonda mana trikotajyoni soyda yangi nimalar ochilgan. Elektr apparati ichida ekan. Xullas bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Abduvohid aka ismi. Mayli aziz, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizlarga ehtiyot qilinglar. Kanalimga obuna bo'lishni hech ham unutmanglar. Çünkü 31 iyul geçe abunacımızı 10 minta kovamakçımız hazır 5 mintadan öttü geçe yordam kısaylar biz şunun için hareket kılı yaptı sürekli soru gelen şeyler nafran çıkar yaptı hop sağ olun salamat olun özürler defter kılı sürekli Abbas Bey oldu Allah'a emanet sağ olun.